Hurmatli ustozlar, men Toshkent viloyatida Yangiyo'l tumani 44-umumiy o'rta ta'lim maktabining biologiya fani o'qituvchisi Azizova Husniya. Bugungi darsimiz 7-sinflarda hujayra tirik organizmlarning tuzilish birligi mavzusida bir soatlik mikrodars ishini tayyorladim. Bu mavzuni yoritishda asosan interfaol usullardan men foydalandik. Xo'p, ushbu mikrodars tabiatdagi tirik mavjudotlarga xos eng muhim belgilardan biri, ya'ni hujayra tirik organizmlarning tuzilish funksional birligi hisoblanadi. Xo'p, ushbu darsimizni avtofokus metodi yordamida yoritib berishga harakat qilamiz. Avtofokus metodiga bizga nimalar kerak bo'ladi? Avtofokus metodi birinchi o'quvchilarning darsga faolligini, fokusni oshiradi, o'quvchilarda profilaktik shakllanadi, mavzu mohiyati o'quvchilar yaxshiroq va kengroq anglashadi. Ushbu metod kursning top 5 ta metodlaridan biri hisoblanadi. Demak, qo'limda qizil va ko'k kartochkalar turibdi. Bu metodni guruhlarda ham, yakka tartibda ham ishlasa bo'ladi. Demak, har bir sinfda 30 ta o'quvchi bo'lsa, 30 ta o'quvchiga 15 tasiga qizil, 15 tasiga ko'k kartochkalarni tarqatishimiz mumkin. Demak, hujayra mavzusiga doir qiziqarli birinchi avtofokus metodida qiziqarli savollar bilan o'quvchilarni jalb qilib olamiz. Bu yerda mana keng dunyodagi ko'p tarqalgan asosan kattakon qurbaqalar haqida ma'lumotlar keltirilgan yoki o'quvchilar o'zi biologiyaga oid qiziqarli ma'lumotlar ham aytsa bo'ladi. Ikkinchi metodimiz, ya'ni so'z top didaktik o'yini hisoblanadi. Bu metod o'quvchilarni mantiqda fikrlashga o'chirishim kerak.